Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, otishqozlari, polvonlar. Mana bugun 13 yanvar haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Begobod ot bozoridan bugungi ot bozorimizni narxnovasi yordam beramiz. Bugun 13 yanvar bo'ldi 2024-yil. Xudo xolasa go'sht narxlarini, otni go'shtini so'rab ketamiz video davomida. Bugun dollar kursimiz 1 dollarimiz 12416 so'm bo'ldi. Rubl 139 so'm 77 tin, Qozog'iston tengesi 27 so'm 42 tin, Qirg'iziston so'mi 138 so'm 97 tin bo'ldi. Mana shu katta otlardan boshlaymiz. Hozir chetda savdosi bo'lyapti, bitib qolsa ko'rsatamiz, bo'lmasa har qaroqqa qaytaring. Mana burul, buruldan boshladik bo'lmasa bugunga. Mana o'ynoqlab turgandan tuyoqlari sog'lom ekan. Yosh qanaqa? 8 yosh. 10 yosh. Mana ozuvchilari makkam. Ozuvchi deb yoramiz. Endi to'g'ri tushamiz. Ayg'ir tishi. Adashib kelsak ma'zur tutib qo'yas. So'zlarimizda xato ketib qolsa aylantiringchi. Puli nech bo'l? 3000. Ulohlariga nima deymiz? Javobmi? Savdo qancha bo'ldi? Savdosi? Qancha bo'ldi savdosi? 2000. 2000. Nomer. Ketib qoldi yigit. Polvon kim sotyapti? Sizdanmi aka, ikkalasi ham? Yosh qanaqa qorabayirlarda? 9, 6 yashar. Bo'ylari o'lchanganmi? 60 plus 55 plus. Tuyoqlar sog'lom. Yomon xarakteri yo'q. Narxi nech bo'l otlarni? Kattasiga 25, nargisiga 20 million narx aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Qanchadan? 15 yarim, 17. Yarimi bormi 17? Ha, 17. Telefon nomeringizni aytingchi. 91lik 609 84 00. Ulog'iga nima deymiz? Aylantirib yuboringchi, bir yurgizdirib. Bitta-bitta. Ikkalasini ham ko'rib qo'yaychi. Rulam joyida ekan, lekin ha shu yerda Qirg'izistondan o'tgan pechatlari ham bor ekan. Qirg'izistondan tushganmi? K nima u K? Kraskada qilinganmi? Ha, bu. Mining, mining qani? Mana shu qizil otimizni savdosi bo'lyapti. Polvonni qarang, polvonni. Gap yo'q. Ertaga 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni. Barchani, butun harbiylarni, shu qatori er yigitlarni hammasini tabriklab qolamiz. Mana shu osmonimiz, musaffo yurtimiz tinch bo'lsin. Polvonlar ko'payaversin. Qancha ketdi? 21 yarimga berilmay turibdi. Biri 60 shotroflarda. Necha yosh ekan? 6 yoshmi? 6 yosh ekan. Gap yo'q. Egasi kim ekan egasi? Sizdanmi? Qani egasi? Sizdanmi? Yo'q, qarab ketib qoldi egasi. Polvon, nechinchi sinfda o'qiysiz? 2. Bo'ldi. Ha, shu yerda. Telefon nomerini bilasizmi? Bo'pti. Nomer kerakmi? O boy aka. Kuchlilardan tortaychi. Assalomu alaykum. Omonmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yosh qanaqa ekan? 8 yosh. Qora bayramimiz mana. Tuyoqlar sog'lom. Taqa bormi yo'qmi ko'rinmayapti. Taqasi bor. Taqaga yaxshi turadi. Bo'yi necha? 60 ni ustida. 160 ustida. Ulog'iga nima deymiz? Garantiya. Ha? Uloqqa solib ko'ring. Bo'ldi akam. Uloqqa solib tekshiriladi. Ko'r, ko'r qashqa ekanda. Peshanasi nuqtachasi bor ekan. Puli nechmi ekan?
6000. Bitta aylantiring charqalarini ham ko'rsatib qo'yik. 6000. Katta otagana. Zo'r. Yomon xarakter yo'qmi? Savdo qancha bo'ldi? Ekke, şunca ekke. Savda boptu. Nomerde etinçe? 93'lük. 296. 49. 02. Kaç ekke olsa ketti? Hoganı telefonda kablaşan. Valla ekim. Tane, bir yerlerden hem koştu ekçe. Bir yer sonra genkelerge. Kısır mı bu gaz mı? Kısır. Yaş rakayken ha? 3 yaş mı? 3 yaş. Boyu bro 45. Tepara haladı da geladı. Hazır narkını bulamız. Bahası kança bahası? Bahası 15 mi? 15. Savda buldu mu? Kança? 11 milyon. Yine varmış erikler bunu? Bitti uzun. Nomer deytingçi? Ben bahalı. Boldu ekan. Bu yerde ham katta otlar ko'p. Namangandan eng katta ot bozorlaridan biri desak ham bo'ladi. Manzil lokatsiyasi kerak bo'lsa, Telegramda Rahmatjon uz deb yozasiz. Shu yerda lokatsiyalarni tashlab qo'yganmiz. Egalarini topsa ko'rsatamiz. Hozir. Jasurbek sizdanmi? Ha? Nechta? 4 ta qovog'i 5 ta. Qolganini sotib oldingizmi? Mana ular necha puldan ketdi? Qaysi qoldi? Mana ko'k. To'rtalasida, ha, necha puldan? 14 dan. 14 so'qimga, ha, so'ygani. Savdo bo'ldimi? Bo'ldi. Qancha? 12 dan qilishdi. 12 dan. Go'sh qancha bo'lyapti, ot go'sh? 70. Bo'ldi, 70 ming bo'lyapti ekan. Nomeringizni berib qo'yingchi. Vaqt bo'lyapti. 90 nechalik? 94lik. 94lik. 272. 272. 87. 2ta 87. Begobodlik polvonimiz doim bo'ladi. Qani? Yana sahnaga qaytdik. Boyagi qizildi savdosi bo'lyapti shu yerda. Polvon haydab turingchi. Akam beshqashqani olib kelingchi. Juda chiroyli narsa ekanmi? Yosh qanaqa? Mana ayg'ir tishi bor. Xudo xolasa 6 yosh kam emas. Mana. Tuyoqlar sog'lom ekan. Bahosini bilasmi akam? Egasi kim? Siz bilan bog'lansak bo'ladimi? Egasini taniysizmi? Nomerni ayting. Ye. Bo'ldi. Uni egasi yo'q ekan. Hozir qidiryapmiz. Polvon haydanchi polvon. Ha shu ukamiz ham doim otni kuchlilar bo'ladi. Ismingiz nima edi? Sohibjon Shohruh. Shohruh polvondan. Yosh qanaqa? Yoshiga 7 yashar. 7 yashar. Qorabayramiz. Tuyoqlar sog'lom. Ulohlariga garantiyasi bor. 55 ustimi? 56. Aha. Pul qancha? 25 savdo bo'ldimi? Qancha? 18 yarim. Nomerni aytingchi. 93'lik 268 88 68. Yomon xarakter yo'q. Aylantirib ana chekdi. Rullar joyida ekan. Gap yo'q. Mana olib. Bo'ldi polvon. So'raganmagan bor uyda. Yana bormi? Begobotdanmi deysiz? Paramon. Paramon. Bo'ldi. Yana bor ekan. Şu katta otlardan ko'rsatamiz endi. Qani? Shu otimizni savdolashyapti.
Egasi kim ekan? Sizdanmi? Ot minganniki deng, voy aka. Ot minganniki-da. Yosh qanaqa? 9 yosh qolgan. Bahorda 9. Bahorda 9. 55 ta usti. Tuyoqlar lekin zo'r. Taqalari ham bor ekan. Bahosi qancha? 30 million ekan. Pulga 30 million. Savdo bo'ldimi? Qancha? 22 million. Ana, ichlarini ham ko'rsatib qo'yaylar. Nomerni aytingchi. 97 lik. 680 92 99. Yurgizdiringchi. Ko'krak ham katta ekan deydi. Yo'q, sekin. Uzun ekan ancha. Yaxshi, buni ko'rsatdik. Sen mana yaxshilar edi. O'n bitta jang bo'ldi. Amakimizda bitta sandiq tagisidan deydi-ku, ha? Ustozimiz aytgandek sandiq tagisidan. Chiroyli to'y bor ekan mana. Beshqashqami amaki? Mana Beshqashqa. Hozir oltinimizni ko'rsatamiz. Qani? Oyoqlari ham uzun ekan. Yosh qanaqa? 1.5 yoshar. 1.5 yoshar. Ochchan vali qani. Menga qilib qo'ydingizmi? Ya endimi? Menga bo'ldimi? Menga bo'lgan, ha. Menga bo'lgan. Bahosi necha pul deyapsiz? 15 million kam. 15. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. 1000 dollar qildi. 1000 dollar. Gap yo'q. Nomeringizni berib qo'yingchi. 97 lik. 97 lik. 230. 9836. 9836. Mana chiroyli to'ydan so'ragan akalarga dastavkasi kelishib qolsak bor-a? Gap yo'q. Mana shu qora to'yimiz savdosini ko'raychi. Bo'ylari shu 45 tepapasida keladi. Lekin tuyoqlari sog'lom, taqa urilmagan. Bunga ham taqa urilmagan ekan hali. Hali taqa urmasa ham bo'lar. Puli necha bo'lar ekan? Dollarga gaplashyapti. Qancha? 11 million 500 savdo bo'lyapti uni. Qirg'iziston yilqisi shakliga. Aytilishi qancha? 15. Nomer qoldiramizmi? Nomer 94 lik. 386 30 90. Shuni orqasidan ko'rsatishdi, iloji bormi ekan? Qani. Mana ikkalasini tenglashtirib ko'rsatib qo'yik. Bu baytal, bu erkak. Bu baytalmi bu? Ha, baytal ekan bu. Bunisi erkak. Aha. Shlomni ayt, ovamga desang. Ha, bo'ldi. Yaxshilab chiqaringlar. Gap yo'q. Chortoqdan. Murod polvon. Polvon bayramlar bilan charchamay. Qanaqasidan? Uloqqa chopiladiganmi? Tekshirilmadimi? Mehmon. Gap yo'q. Tuyoqlariga sog'lom, taqaga yaxshi turadi. Ha? Gap yo'q. Yeb ichishiga garantiya. Bo'yi necha? 55 usti. Aha. Narxi necha bo'ldingiz? 20. Tepadan tushdi. Qirg'izistondan. Savdo bo'ldimi? Sal arroq ekan, ha? Arroq. Ha, arroq ekan. Mana. Tabroqlari ham turibdi. Nomerni aytingchi. 94 lik. 021 5000. Loy yo'q joyda yurgizdiringchi bu yerga qaratib. Mana. Bemalol ko'rsatishga imkoni ozgina cheklangan joylarda xafa bo'lmaysizlar. Mana. Keng bo'lsa keng ko'rsatib ketamiz. Tanishtirdikmi akam? Ko'rsatamizmi? Shu yerda sotamiz deyapti. Kichkinalaridan so'raganlarga kichkinalardan bor baraka bo'lganlardan ham ko'rsatamiz hozir mana ikkita. Qulimmi, toymi? Hozir savdolarni bilaykchi. Qanchadan bo'lyapti to'ylar? Savdo qancha bo'lyapti? Savdosini bilvoring. Savdosini bilvoring. Qancha bo'lyapti bo'yaga? Endi kelishuv bo'ldi. Savdolar bitib.
Gülüş dolsanız mı? Göç yerine yerleri. Yemge. Ha? Erkek mi? Erkek. Yaş katlar mı? Bir vagon, bir vagon kubereyen abi. Aha. Yaşı 5 yaş. 5 yaş. Kulu neç bu? Kulu 11 bozu bir yeri. 11 milyon ya. Gap yok. Nomer de aytin. 94'lik. 94'lik. 151. 151. 43-40. 43-40. Telefon kılıverir. Harf atlar. Maşinde kız. Semizge bakı degen arrak atlardan yaşı katlarsan bu. Spat geyen bu. Spat harf bu. Var. 10-15 tane. Teşekkürler. Ağzı bir tıkılı. Bu yekanı kursattık. Ha? Bunu 5 tur kaçkan kursat. Bakın bakın. Kanca geç çıktı? 11. 11. Kızıl. Toyumuz saudası oluyor. 11. Kulurlar gelip öteylik desek. Yollar amcı da. Tekşir ödeyem. Dışarıya koyuyor. Tekalar. Kulunlar, ikilasi erkek mi? İkilasi hem baytal ayken, hani. Baytal çalar. Kullar neç mi lan? 5 5 milyon 500'den kâma var. Savda oldu mu? Satılmadı o şanda. Ha, 5 yarımdan satılmadı. Boyu bir 20, 25 tepe bastı gela. Eytiliş kanca? 5 yarımdan satılmadı. Tepesi gözü satılmadı. 6 yarımdan. Aha. 90 neçelik? Bereket oldu mu? Sizin mesle, mama oldu. Numarayı koyup koyamaz mı? Polvon. 99. 99'lik. 084. 084. 04. 00 ahire. 2'de 04 04. 04 04 ekan. Küçükün toylarından görüştüyse ana. Küçükün toylarından. Erkek. Onun sını bilmadı. Nargis erkek ekan. Savdosi shetta bo'lay. Qancha bo'layapti? 9 million. Bosing gazini. 9. Bo'l. Ola, ola bakki ham bor ekan aytdi. Sizdanmi? Ha? Erkakmi? Erkakmi? Erkak, erkak. Ikkalasi ham. Puli nech bildan? 7 milyon 300 onu size 6 milyon 800 savdası oldu bana gelesem erkek 1 yaş toldu mu? Oldu endi oldu kısaltta endi az gene koşsa ketti numarada etmeyin 88'lik 255 2198 Toyda karın. Dağılası polvandan eken. Arkası oku bor ayağıdan. Ana. Pişen azim kaşkastan. Bir yaştan gitti. 8 oylu. Yok o. 8 oylu eken. Bu rastiskin kanı var ha? Gözü gene mi kaldı? Gözü gene akçuş koydu. Ha, akçuş koydu. Kulu neç bu? 10 milyon kendi. 10. Savdasçı? 81 bu. 8 milyon 100. Az rahat yürsek etti. Ha? 90 neçelik? 97'lik. 7'lik hop. 291, 54, 54. 291, 2'de 54. Rasisk, sonra görürler ki. Bu kızımızdı, Mesni Karabayırlardan. Bunu neç bu ne ki? Aldıyız bunu? Atıldı bu. Kaç ege? 64. Erkek? Hayır. 6 milyon 400 ge. Boyu, bro 25'li üstü de, ya ki. Fotoğrafı da. Toyda çiroylardan görsün. Sen çıkadı bu. Daha olası keçik be çıkadı. Kap koraya gel bu canavar. Yaş kanaka? Bir yaş. Bir yaş. Abaken? Ha? Abaken mi? Korabey. Korabey. Kulu neç bu? 20. Savdasçı. Bence? 13 milyon savda buldum ona.
Boyları şu 45 üstüde. İşleydi mi adamdı? Ha? Kant biraz mı? Ha, kant biraz diye günde. Telefonu izleyin ki. 93'lik. Aha. 052 37 73. 73. Eski arızı geyik anda. Yardım. Menge buldu mu? Menge buldu. Oh. Samanımız erkek mi? Erkek kulunumuz. Boyu bir 25. Atrafları da. 6 aylık mı? 7 aylık mı? 7 aylık. 7 aylık. Kulu neç bu? 7 milyon. 7. Savrunga zoragallarga ana. Savdo qancha bo'ldi? 53 bilmaydim. 53. Aytingcha nomeringizni? 93. 93 lik. 205. 205. 0010. 0010. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Bormisiz? Erkakmi kelasiz ham? Qulullar. Ya 1 yosh bo'ldimi? Ya, ya. Endi. 6 oylik. Haqiqat qulun ekan. 30 tepasida bo'yi. Biri 30 tepasida. Shu atrofida mana bo'yi novcha ekanda. Narxlari nech bo'ldi? 7.5 dan kam bordi. Ikkalasiga ham. Savdosichi? Ha? Savdosi bo'lyapti. Mana u 67, 73. 6 million 700, 7 million 300. Nomeringiz aytvaringchi? 94lik. 94lik. 151. 151. 6304. 6304. Arabellani sotdingizmi? Yo'q, uyda. Turibdimi? Ha. Mana shu amakimizda Polsha. Polsha bilan qanaqa zotga gibrid edi? Yo, Polsha bilan qanaqa zotga edi? Narg Arabellangiz? Arab otiga. Smeshinning oti bor, 3000 dollar narxi aytgan. Agar ishqbozlar bo'lsa, aloqa chiqinglar. O'tgan haftada videoni ko'rsangiz, videolari bor. Qiziqarli. Rahmatjon us. Qani? Egar jabduqlardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Shundan keyin yana katta otlarga qaytamiz. Qani? Bugun palvon deyapti. Egar sotuvchi. Sotuvchi kim? Sotuvchi. Palvon. Palvon aka? Narxlar bir aytib qo'yik. Yengil yengil. Egarlar nech bo'l? Mana Qirg'izistonga 100 dollarga sotildi mana. Mana Qirg'izistonda egari 100 dollarga. Zanglari ham ichidami? Zanglar ichida. Komplek. 100 dollar. Yo'q, buni ham bo'lmaydi. Qisqasi hamma narsa bor-da. Yengil yengil aytib ketamiz. Jugonlar nech bo'l ekan? Yo, men bilmayman o'sha yerga. Ha. Bo'ldi. Polvon bu yerda ekan. Polvon ish bilan ekan. Polvon aka, nomerni ayting. 94 lik. 492 0387. Mana. Hamma narsa bor. Ketdik. Mana, yopinchiqlari deysizmi? Hamma narsasi bor. Bo'ldi akam. Buni nech pul qilishdi? Nech pul? 15 million. Kam bor. 15 million kam bor. Yosh qanaqa ekan? 1 yashar. Aka ometri. Bo'ldi, akalarim savdolashyapti ekan. Davom etamiz. 3 yoshli. Onon. Qorabayir bilan qanaqadir parvoda smeshinni variantdagi mana. Bo'ylari 1 55 yoni berida. Bahosi nech bo'l ekan? Nech bo'l? 35.5. Yo'q. Mana stepa degan. Ehtiyot bo'lamiz. 35.5 ikkalasini savdosi bo'lyapti. Qani? 1 2 ikkalasi ham erkak. Bunisini yoshi necha yosh? 5 yosh. Kuchga to'libdi-da, ot bo'libdi. Mana. Buni narxi necha bo'lar ekan? 35.5 millionga sotilyapti. 35.5 ga savdo bo'lib turibdi. 40 million ekan. 40 million bog'laytirapti.
Nomerda aytingchi? 94. 94lik 270 54 53. 270 54 53. Uzr. Qani? Nima bo'lyapti ekan mana to'ylardan ko'rsatdingchi? Savdolari bo'lib turgan joy. Qancha pul beryapsiz? Qancha bo'lyapti? Qancha bo'lyapti? 11 million 500. Yosh qanaqa ekan? Yosh 2 da o'tgan o'qi. 3 yosh. Mana. Qorabayir. Qorabayir. Aytilish qancha? Bishkekdan kelgan o'qi. Bishkekdan kelgan ekan mana. Bahosini nech bildingiz? 20 million. 20 million. 45 50 yoni berdi. 155 dan baland o'qi. O'g'i? Ha. 155 dan baland deyapti. Mana. Telefoningizni aytingchi? 93 lik. 650 2 31. Ishqbozlar aloqa chiqib o'rasiz. Bu 3 tane ko'rsatdi. Katta otlardan. Polvon hormang. Kim sotyapti? O'zingizmi? Sovutul. Sovutuldimi ot? Yo'q. Yemdan chiqqan ekan ana. O'ta semiz. 5 yashar ekan lekin kuchga to'lgan. Biri 60. Quloqlarga hisob ko'rgansiz vaqtida. Ha? Bo'ldi. Tuyoqlar sog'lom lekin taqa yo'q shekilliga oldida. Oldini bir tomon. Ha, oldini bir tarafida yo'q, nar tarafida. Puli nech bo'l? 25. 25. Savdo. Savdosichi? Ha, olma model bo'ldi, bir pasta. Savdo qancha bo'ldi? Nomerni aytingchi? 93 lik. 347. 347. 25 25. 2 25. Yurgizaringchi? Bu yoqqa qarab yurgizing. Sudi polvon. Ha, gap yo'q. Namangan viloyati Kasonsoy tergachilik polvoni. Yosh qanaqa Husniddin? 4 yosh bo'ldi. 4 yosh. Donon ekanda. Bo'yi necha? Bo'yini bilmayman. 1.45 tepasida. Pulichi puli? 15. Savdo bo'lganichi? 13. 13. Nomerni aytingchi? Araba araba tortadimi? Sizda bor lekin ha? Ha. Ayting nomerni. 94 lik. 301. 12 02. 12 02. Shuni savdosi bo'layaptimi? Ha. Mana shu otni savdosi bo'layapti. Qanchaga chiqdi? Nech pul qildingiz? 16 lik. Ayda. 16 yarim. O, polvon aka. Hey. Yangi ot kirib keldi. Shuni ko'rsatayik desam, ketib qoldi. Mana mana olapak chiqaring. Olapakki deganda, olapak ista mana. 5 yosh bormi? 5 yosh bormi? Bor. Yosh qanaqa o'zi? Dadil turing, o'tirib quloqchilarga o'xshab o'tiringchi. 6 yosh. Choptirmang, choptirmang u. Rulam gidravlika ekanda. Puli nech bo'l ekan? 35? 15 million. Ha, 15. Uzr. Savdo qancha bo'ldi? 12 yarim. Aytingchi nomeringizni? 95 lik. 023 21 021 2780 2789. Yurgizib olaringchi aka. Bo'ldi. Qaysini? Rasuljon, yurgiz baqa. Hozir aytilgan nomerdan. Mana shu ot. Boya ko'rsatmadik buni? Yo'q, ko'rsatmayapti aka. Bunda baqa olib kel, videoga. Pulli qanaqa pulli? Mana shu otda. Pulli 20 million. Aha, yoshchi? Yosh 8 yosh. 8 yosh. Ulog'iga, ishiga, hamma narsasiga qaram. Ishga, uloqqa? Hamma narsasiga qaram. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Qancha? 10
16 2. Olapakka ikkalasi bir kishidan ekan. Nomer qoldirdik, aloqa chiqib ora. Aya ashmaganmi? Ashmaganga sotding. Bo'ldi. Janonlar dedi. Qaynoq joylardan ko'raman deganlarga qani? Ko'k savdosi bo'lyapti degan hozir ko'rsatamiz. Ey polvon, ey polvon. Kim sotyapti? Kim sotyapti? Qani? Hayday. Mana shu otni ko'rsataymi? Haqiqulloh jotdan. Hoca akamızdan ha. Hoca aka hormang. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Nechta bugunga? Bitta. Yosh qanaqa? Yosh 10 yosh. 10 yosh. Haqiqiy kuchga to'libdi-da, jonivor. 75 ta ustimi? Yo, pastmi? 70 ekan. Quloqqa nima deymiz? 100. 100 foiz garantiya ana uloqqa. Puli necha pul? 40 million kam. Savdo bo'ldim. 40 million narxi aytilyapti, savdolashib olaverasiz. 90 nechalik? 99lik. Shunday o'tiring. 99lik, hop. 600. 19. 71.82. 85 ekan. Xarakteriga gap yo'q ekan lekin. Üç kurvatlar. Ulan neç buldan gitti? Ha boyaki? Bilmediniz mi? Üç alasyon satılıptı. Narkını bilmediyle ki. Şunca turgan mı? Ye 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 ye. Palvan dövüş ettiği gana. Sattınız mı onlarda? Oldu. Aldınız mı? Ancada? Uchalasi 48 million 500 baraka bo'pti. Mana ham erkakmi? Mana shu ham erkak ekan. To'xtatchi, ko'rsatay shuni. Buni yoshi qanaqa? 6 yosh. 6 yosh. Ha, joy-joyda ekan formasi. Tuyoqlar sog'lom. Puli necha pul? 3000. Qulog'iga garantiya. Savdosi bo'ldimi? 2000. Aytingcha nomerda? 97. 97lik. 574. 56. 86. Zo'r. Mana. Ularga mavoda qiziqsangiz, aloqa chiqib olasiz. He, ana. Tugatib bo'lmaydi bu yerda. Ola pakkini savdosi bo'layaptimi? Yo'q. 13 million bo'lib qanchalar? 10 necha qanchaga bo'layapti ekan ola pakkini? Egasi kim ekan endi? Egasi yo'q. Kim biladi? Biza bilan gazga boshlab bering. Bular oma aka. Assalomu alaykum. Bo'ldi ekan. Siz nima desangiz shu. Bu qora kimdan ekan? Sizdanmi? Abdulazizmidi? Abdulaziz polvonni. Katta ota ekan, uloq chot. Uzunligini qarang, jonivor. 75 tepapas. Ravona ekan, 1.75. Yosh qanaqa? Ha? Arqada ham savdo bo'lyapti. Yosh qanaqa? Yosh. 9 yosh. Pulichi? 5000. Kuchli ekanda bugun. Ana. Boshqa o'g'larni ham ko'rsatib qo'yaymi? Yo'qlar, sog'lom.
Ha bir yerde bitta oti turibdi, uni ham ko'raylikcha. Oqyol necha pul bo'lyapti oqyol? Egasi boshqami? Nomerni aytingchi. 90 7lik 573 77 44 ha? Bu 4000 bo'ldimi? Sotildimi? Bo'ldi. 4000 narxi aytilyapti, hali sotilgan. Yosh qanaqa ekan? 4 yosh ekan. Shu nomerga aloqa qilsa hisob beradi. Abdulaziz. Sotildimi? Ha? Shu akalar gaplashyapti, gaplashib olsinchi. Sotilganlardan ham ko'rsatdik-chi, ana 20 millionga 6 yoshli. Mana shu rangi endi jigar rang, ko'k shotrofida. 20 millionga barakasi bo'ldi. Nech pul ekan akam? 3000. Yosh qanaqa? 6. 6 yosh. Nargisi ham sizlardanmi, qora ham? Bu nechchi? Bunisi 8 yosh ekan. Ulari qanaqa ekan? Ulohlari garantiyasi bor. Pulichi puli? 2500. Ikkalasi ham? 3000. Nargi qora 2500. Savdosi bo'ldimi? Qanchada? 20 milliondan savdosi bo'ldi. Bungachi? 27. Ulog'iga shunda garantiya beryapmiz, a? 90 nechilik? 93lik. 581. 81 77. Yengil yurgizish iloji bormi? Bir yurgizib qo'ying, chak. Ko'krak ham o'ta keng ekan, ha jonivorlar. Ho'p, bora. Bu polvonni ko'rsatdik. Xudo xolasa bitta katta ot qoldi, shuni egasini topa olmayapman-da. Ozgina tomosha qilamiz, shu bilan xayrlashsak ham bo'ladi. Kami ketib endi rozi bo'lamiz. Hammani xonadonda to'ylar bo'lsin. Yana bir bor vatan himoyachilarini bayram bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Faqat Alloh ko'pkari to'ylar bo'lsin. Qani polvon? Ana shu katta otli egasini topolmadim lekin.